Minha cara enrola. Homem mais homem mais como de fora da cidade. Que tá para nos chagramos. O que deve nos chagramos? A de vaso de chagramos. Bo'amizga bitta savolimiz bor. Aka gapirsinlar. Bitta savolimiz bor. Akadan oldim. Yo, siz sessiyani ko'rdingiz. Qarang, yo, mayli, sessiyangiz yo'liga. Bir minutga. Xalq aytyapti. Ya'ni 10-chi safhozda yashagan opasiga kam ta'minlanganlar deb uydan berdi. Nimaga bizga bermaydi, deyapti. Bu savolga nima deb javob berasiz? Qani beraman deb turdingiz. Xalqqa gapirsin. Yo, kimga uy kerak? Mana hammasiga kam ta'minlangan uydan uy kerak. Qani kimsa kam ta'minlangan bergan uydan kelyapti. Siz bilan men bitta ham gaplashmaganman. Kam ta'minlangan odamga kim uy kerak? Siz yomon demayapsiz. Yo'q, bularni e'tirozi opasiga bergan. Nimaga bizga bermaydi? Nima, meni opam fuqaro emasmi? Yo'q, kam ta'minlanganmi? Ha, kam ta'minlangan. Yaxshi, shu savolingiz, shu javob kerak. Yo'q, u pulini to'lamayapti. U tekin uy olayotgani yo'q. Bir nechta uy olgan degan gapni gapirishyapti. Yo'q, u tekin olayapti, yo'q. Pulini to'lamayapti. Odam hamma har bir fuqaro qanday bo'lsa, xuddi shunday haqqiga ega. Lekin 10-chi safhozdan kelib berdan olibdi. Nega 10-chi safhozdan emas? Qayerdan? Nega 10-chi safhozdan? Toshkentdan nega olmaydi? Nega 10-chi safhozda uy qurilmasa qayerdan oladi? Yaxshi, shu javob kerak. Rasam ko'ringda, mana qarang, buzilgan uy. 3ta xona bu yoqdan, 3ta xona bu yoqdan ketyapti. Hokim bova. 6ta xona qizim qaytib kelgan. Bitta bolam bo'lmayapti. Tekshirib ko'rganda nima dedik? Mana shu ayolni savolga javob bering. Sizlar nimaga? Mana shu ayollar. Nimaga javob beraman? Mana shu ayol. Nega qarang, xafa bo'lmang lekin. Xafa bo'lmang. Siz menga qarang. Olim aka aytdim, quloq solmayapsiz birga kelib. Men eshitmayman. Birga kelib, olim aka. Men syonka qilaman xolos. Men syonka qilaman xolos. Siz paraxo'rlik qilib kelib shunday deyapsiz. Isbotlaysiz paraxo'rlikni. Isbotlaysiz paraxo'rlikni. Siz deyapti, deputat